Xudo saqladi, hamisha saqlasini. Chexiyadan yo'l bekilib qolib, shunaqa tor ko'chalarga kirib chiqdim. 9 tonna, mana 12 tonna polli mashinaga zapretlardan o'tib kelyapman Allohdan so'rab. Vashcha yo'l yo'q-da. Mana joy emasmish qilib mollar. Shuganada chiqyapmiz-da xullas. Alloh saqlasin. Moshina daraxtlarga tege deb o'tdi-da. Akramjon, sizni yurgan yo'llaringiz bor-ku anovi. Signal to'lilar deyapti ular. Hech narsa emas ekan Akramjon, Xudo bir saqladi, doim saqlasin. Yo Alloh, chiqdim katta yo'lga Xudo xolasa. Bu men ko'rgan ko'chalarda hech qaysi kollegalarimga, guruhimizdagilarga ravo ko'rmayman. Alloh saqlasin.